elektroliti dissotsialanish 45 test o'zbekcha to'plamda 47 test ruscha to'plamda kaliy gidrosulfat eritmasida kationlar va anionlar uchu ikki mol nisbatda bo'lsa dissotsialanish darajasi 1 bosqich uchun 80% bo'lsa 2 bosqich uchun dissotsialash darajasini aniqlang suvning dissotsialanishi inobatga olinmasin kaliy gidrosulfatni yozamiz 1 bosqichda demak kaliy plyus gidrosulfat minus ionlari hosil bo'ladi ikkinchi bosqichda gidrosulfat ionlari dissotsiyalanadi gidrosulfat minus demak H+ plyus sulfat ikki minusga dissotsa endi bu yerda bizga biz aytyapti 3 de mol demak kationlar bor 2 mol anion bor birinchi bosqich unum 80%. bu yerda o'zimizdan xohlagan bir de, mol olishimiz mumkin dastlabki ka gidrosulfatni yoki noma'lum deb belgilab olishimiz mumkin agar dastlabkini aniq son qiib belgilab oladigan bo'lsak biron bir son osonroq bo'ladi ishlash masalan o'n deb ho'p agar sakson foiz umum bo'ladigan bo'lsa bu o'n yuz foiz sakson foizini hisoblaydigan bo'lsak bu sakkiz chiqadi demak sakkiz dia o'ndan sakkiz hosil bo'ladi kaliy sakkiz hosil bo'ladi gidrosulfat mana bu sakkiz keyin ikkinchi bosqich noma'lum bundan x bundan bo'ladi endi shunda kationlar sakkiz plyus ik bo'ladi Tak, anionlar esa anionlar esa bu yerdan 8 ni o'zi bo'ladi nima sababdan 8 ni o'zi bo'ladi chunki mana bu yerda gidrosulfat 8 minus ik qoladi x agar dissotsialanib ketsa buni ixs dissotsialanib ketsa 8 minus ix qoladi va x yana hosil bo'ladi sulfat baribir

undan to'rt hosil bo'lgan bo'lishi kerak ya'ni sakkizdan to'rti dissotsiyalangan bo'lishi kerak to'rt taqsim sakkiz bu nol besh degani ulushda foizda esa ellik foiz ellik foiz a variant